Assalomu alaykum AvtoJim kredit obunachilari. Bugungi obzorimizda Cobalt. Bu Cobalt'imiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani 80 ming yurgan. Holatlari idealni sostavida. Mashinamizdan hech qanaqa rasxodi yo'q. Bitta pasport evaziga 2,5 ming dollar bosh to'lov bilan chiqarib beramiz. Oyma-oy to'lovi 4,600 ming so'mdan chiqadi. Kimga ma'qul bo'lsa, kesinglar chiroyli narxlarda qilib beramiz. Marhamat, mashinani ko'rishinglar mumkin.